Qarang, u bu joyda ishlaysizmi? Ha, ishlayman. O'qituvchiman maktabda. Oylik qancha? 2 million. Kam emasmi? Hozircha o'zimga yetadi. Qarang, man kasal bo'lib yotib qolsam, mani boqa olasizmi? Xudo ko'rsatmasin, lekin erim bo'lgandan keyin boqaman-da. Nima balo? Molmisiz? Nima yegansiz? Shunaqa ham yedim, molda yebsiz-ku. Man bitta salat yedim, siz ertaga mani umrimni yeysizmi, nima balo? Shunaqa ham yedim, sal u yoq bu yog'ingizga qaramaysizmi? Man o'zimnikini to'layman, sizniki to'lamayman, o'zingiz to'lang. Manga naqd. Man sizniki to'lamayman. Kechirasiz, ismingiz nima edi? Paskuda. Nima? Paskuda, Paskuda mani ismim. Qarang, 1000 so'm pulingiz bormi? Ha, bor. Nimaga? Tualetga kirib chiqay, pulli ekanda. O'zini deyman, yoshsan o'zini deyman.